Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Chelsea va Real Hazard transferi ustida savdolashda davom etmoqda. Real hamon Chelsea'dan yarim himoyachi Eden Hazardni transfer qilishga urinmoqda. Telegraph tarqatgan xabarga ko'ra, joriy haftada muzokaralarning navbatdagi raundi bo'lib o'tadi. Madrid klubi 28 yoshli belgiyalik xaridi masalasini mavsum yakunigacha hal qilib borishni istamoqda. Ma'lum qilinishicha, Real Hazard uchun 85 million funtdan ko'p bermoqchi emas. Chelsea esa 100 milliondan ko'proq so'ramoqda. Avvalroq Eden Londonliklar jamoasi bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortgani xabar qilingandi. Uning amaldagi bitimi 2020 yil yozgacha mo'ljallangan. Az tarqatgan xabarda esa londonliklar futbolchi uchun 116 million euro so'ramoqda. Real bu pullarning katta qismini yarim himoyachilar Matteo Kovacic va Xames Rodriges transferi orqali qoplashni rejalashtiryapti. Ayni paytda har ikkalasi mos ravishda Chelsea va Bavariyada ijarada o'ynayapti. Xamesning ijara shartnomasida 42 million euroga to'liq sotib olish huquqi belgilangan, ammo Bavariya bu haqda yakuniy qarorga kelmagan. Chelsea esa Kovacicni to'liq sotib olishga rozi, biroq FIFA tomonidan klubga nisbatan qo'yilgan transfer taqiqi bunga xalal qilishi mumkin. Joriy mavsumda 28 yoshli Hazard Angliya Premier Ligasi doirasida 31 ta o'yin o'tkazib, 14 ta gol urgan va 12 ta golga uzatma bergan. Manchester Unitedda De Gea o'rniga ikki nomzod bor. Manchester United darvozabon David De Gea yozda klubni tark etish ehtimoli munosabati bilan tayyorgarlikni boshlab yuborgan deb xabar beradi Daily Express. Manba ma'lumotiga ko'ra, Qizil Iblislarda ispaniyalik posbonning o'rniga ikki nafar nomzod bor. Bular Everton a'zosi Jordan Pickford va Atletico vakili Jan Oblak. Ma'lumot uchun, De Gea'ning shartnomasi muddati yozda nihoyasiga yetadi. Bitimda muddat yana bir yilga uzaytirilishi mumkinligi qayd etilgan. 2011 yildan buyon Manchester United darvozasini qo'riqlab kelayotgan David bu mavsum jamoaning 39 ta o'yinda qatnashib, 48 ta gol o'tkazib yubordi. Qayd etish kerakki, Pickfordning transfer qiymati 40 million euro, Oblakniki esa bundan 2 barobar yuqori baholanadi. Shuningdek, Manchester Unitedning qiziqishga Oblak qanday munosabatda ekani ma'lum bo'ldi. Atletico darvozabon Jan Oblak o'ziga Manchester Uniteddan qiziqish bo'layotganiga qaramay, klub bilan shartnomasi muddatini uzaytirmoqchi. Bu haqda Marca xabar bermoqda. Nashrga ko'ra, 2021 yilgacha mo'ljallangan amaldagi bitim muddatiga yana 1 yil qo'shiladi. Hujjatda uni bekor qilganligi uchun tovon puli sifatida 100 million euro ko'rsatilgan. Avvalroq ommaviy axborot vositalari posbonga PSG ham befarq emasligi haqida xabar tarqatgandi. Ma'lumot uchun, Oblak 2014 yildan buyon Atletico'da o'ynab keladi. 26 yoshli darvozabon bu mavsum Premyeraning 31 ta o'yinda qatnashib, ulardan 16-sida darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Qolganlarda 21 ta gol o'tkazdi. Sarri yozda ijara muddat tugaydigan Kovacic bo'yicha bir qarorga keldi. Chelsea bosh murabbiyi Maurisi Sarri transfer huquqi Realga tegishli yarim himoyachi Matteo Kovacicning jamoada qolishini istamoqda, deb yozadi Goal.com. 24 yoshli xorvat 2018 yil yozida ijara huquqi asosida Londonga ko'chib o'tgan edi. Ijara shartnomasi muddati shu yil yozda nihoyasiga yetadi. Manbaning keltirishicha, Sarri klub rahbariyatiga murojaat qilib, Kovacicni olib qolishini so'ragan. U shuningdek, Juventusdan ijaraga olingan Gonsalo Higuainni ham tarkibda saqlab qolish tarafdori ekanini aytgan. Qo'shimcha qilinishicha, Kovacicning o'zi ham ko'k anorrang libosni qaymoqranglisiga almashtirish niyatida emas. Ma'lumot uchun, Matteo Chelsea'ning barcha musobaqalaridagi 42 ta o'yinda qatnashib, 2 ta golga assistentlik qildi. Transfermarkt uning transfer qiymatini 35 million euroga baholagan. Eslatib o'tamiz, FIFA Chelsea'ga keyingi 2 ta transfer o'yinida yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazishni taqiqlab qo'ygan. Klubning apellyatsiyasi 11 aprelda ko'rib chiqilishi kutilmoqda. Manchester United yozga transfer budjetini belgilab oldi. Manchester United yozda tark etishni kuchaytirish uchun 230 million euro ajratadigan bo'ldi, deb xabar tarqatdi Mirror. Ma'lum qilinishicha, klub rahbariyati bosh murabbiy Ole Gunnar Solskjaerga faqat bitta shart qo'ygan. Unga ko'ra, Norveg mutaxassisi yuqori klassdagi markaziy himoyachini jamoaga olib kelish kerak. Taxmin qilinishicha, Qizil Iblislar bu yo'nalishda Realdan Rafael Varan yoki Napolidan Kalidou Koulibalyni sotib olish variantlaridan birini tanlashadi.
ingliz nashri Coutinho intervyusini to'qigani ma'lum bo'ldi. Barcelona yarim himoyachi Filippe Coutinho Britaniyaning Mirror nashriga intervyu bermaganini aytdi. Avvalo ingliz gazetasi braziliyalik futbolchi nomidan bir qancha qiziqarli gaplarni, xususan yozda Angliya Premier Ligasiga qaytish niyati borligini yozgan edi. Sport S xabariga ko'ra nashr chop etgan material uydirma. 26 yoshli futbolchi bu haqda Barcelona rahbariyatini ogohlantirgan. Qiziqi shundaki, bu Britaniya matbuotining yangi amaliyoti emas. Avvalroq ular Angliya Premier Ligasi klublarining Chempionlar Ligasi o'yinlaridan oldin bir qancha to'qima intervyularni tarqatishgan edi. Eslatib o'tamiz, Barcelona chorshanba kuni Chempionlar Ligasi 1/4 final doirasida Manchester United bilan bellashadi. Lukaku Manchester Unitedni tark etishi mumkin. Manchester United hujumchisi Romelu Lukaku yozda klubni tark etish haqida o'ylamoqda deb yozadi Sun. 25 yoshli futbolchining xizmatiga Juventus, Inter va Milan klublari qiziqish bildirmoqda. Manchester United belgilikni 75 million funtga sotishga tayyor, chunki aynan shu qiymatga Evertondan sotib olgan. Ma'lumot o'rnida Lukaku 2017-yil yozidan beri Manchester United sharafini himoya qilyapti. Uning shartnomasi 2022-yilga qadar amal qiladi. Joriy mavsumda futbolchi 39 ta o'yin o'tkazib, 15 ta gol urgan va 4 ta golga uzatma bergan. Atletico Diogo Costa'ni sotib yuborish mumkin. Atletico klubi yozda hujumchi Diogo Costa'ni sotib yuborishni rejalashtirmoqda. Az xabarga ko'ra, matlashlar rahbariyati futbolchining Barcelonaga qarshi muhim o'yindagi qilig'idan norozi bo'lgan. Costa bellashuvda hakamni haqorat qilib maydondan chetlatilgan edi. Bundan tashqari 30 yoshli hujumchining natijalari ham haftalarni pir qilmoqda. Diogo Costa joriy mavsumdagi 21 o'yinda atiga 5 ta gol urgan. Avvalroq Costaga Xitoy klublari qiziqish bildirgan edi. Uning transfer qiymati 40 million euro atrofida bo'lishi mumkin. Manchester Unitedning 7 nafar yetakchisi jamoani tark etmoqchi. Yozda Manchester United 7 nafar yetakchisidan ayrilishi mumkin deb yozadi Guals. Manbaga ko'ra David De Gea, Erik Bailly, Paul Pogba, Ander Herrera, Juan Mata, Romelu Lukaku va Alexis Sanchezlar jamoadan ketishni o'ylamoqda. Aslida bu futbolchilar maoshlarini oshirilishini talab qilishyapti. Agar bu talab bajarilmasa, ular jamoalarni almashtirishga tayyor. Real nega De Gea'dan voz kechdi? Madridning Real klubi yozgi transferlar vaqtida De Gea'ni sotib olmoqchi edi. Ingliz nashrlariga ko'ra, qirollik klubi qimmat transfer narxi va yuqori maosh tufayli ispaniyalik posbonni sotib olish fikridan qaytgan. Real uning o'rniga Chelsea darvozaboni Kepaga e'tibor qaratgan. Real Kepa uchun 58 million euro berishga tayyor. Barcelona yarim himoyasi Ivan Rakitich yozda klubni tark etishi mumkin. Sports Moli xabariga ko'ra 31 yoshli xorvatiyalik faoliyatini Juventusda davom ettirmoqchi. Avvalroq Rakitich xizmatiga Inter va Manchester United klublari qiziqish bildirgan edi. Barcelona Rakitichni 50 million euroga baholamoqda. Joriy mavsumda jami 45 ta o'yin o'tkazib, 5 ta gol urgan va 9 ta golga uzatma bergan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.